lo'h deb ustidan kulib ketaverasan oxirida o'sha lo'h yutib chiqadi degan o'sha taqvodor o'sha mo'min yutib chiqadi degan lo'hmish katta ustozlar bir kuni juma o'qib bo'lishdi o'qib bo'lishib birov kelib dardini aytdi taxminan shu bir qirqlar atrofidagi juvon edi qo'lida bolachasi ham bor edi qor domla men andoq meni ahvolim qiyin andoq mandoq deb o'qiverdi shunaqa gaplarni gapiraverdi gapiraverdi darrov ustoz chiqarib bir narsa berdilar endi bilmadik u nechi pul edi boshqa edi uni birov berganida sanamadegan yonida kelib loh deyayotganlardan bittasi shunaqa fikrda yuradiganlardan bittasi e qordomda qanaqa odamsiz buni har juma keladiku bu har doim shunaqa qiladiku yana beryapsizmi katta ustoz aytdi biodar buni har juma kelishidan xabarim bor har juma berishimdan ham xabarim bor o'sha har juma kelishidan umid qilaman har juma berayotganimdan umid qilaman deb javob bergan edi ey lo'h deyayotgan banda hech bir mehr shafqat qilganmisan boshqani lo'x deb qarayapsan lekin o'zingda mehr shafqat soanlloh tabaraka taolo qalbingga hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom nabiralarini erkalatib o'tirar ekanlar o'pib hazrati hasaynni tizzalarida olib o'tirar ekanlar yamandan elchi keldi dedi ey ollohni rasuli e sizlar bolalarni o'pasizlarmi biz bolalarni erkalamaymiz o'pmaymiz dedi hazrati payg'ambarimizdan shu mazmunda javoblar bo'ldi qalbingga ollohim rahm shafqat solmagan bo'lsa men nima qilay degan ekanlar